Tog' va tog' oldi hududlari aholisi diqqatiga. Ma'lumki, erta bahordan kunlar keskin isib ketishi natijasida zararli chigirtkalar tarqalish xavfi ortadi. Ayni shu jarayonda siz chigirtka bosqini bilan bog'liq barcha holatlar bo'yicha to'g'ridan-to'g'ri tezkor shtabga murojaat qilishingiz mumkin. Qisqa muddatda maxsus guruh sizni zararli chigirtkalardan talofatlarsiz xalos bo'lishingizda yordam beradi. 1288 qisqa raqami hamda hududlarga biriktirilgan xodimlarning quyidagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Kod 55 401 01 11, kod 91 220 97 10, kod 70 013 19 73, kod 91 563 13 11, kod 97 311 17 22, kod 90 442 17 22. Chigirtka bosqini bilan bog'liq holatlar kuzatilganda mahallalarni, tog' va tog'oldi hududlar aholisini sarosimaga tushmasdan o'z vaqtida bizga murojaat qilishlarini so'rab qolamiz. Shuningdek, tabiiy ofat sanalgan zararli chigirtkaga qarshi kurashishda aholini o'zaro hamjihatlikka chaqiramiz.